Umidgul G'afforova. Qoraqalpog'iston Respublikasi Chimboy tumanidan savol muallifi. Nodira Bahromovaga ham o'xshaydi, qarang. Diqqat, savolni o'qishni boshlayman. 19. asr 1. yarmi Angliya. Aynan shu vaqtga kelib ayollar uchun keng yubkalar urfga kiradi. Shu vaqtda yana bir ingliz xonadonlarida yana bir yangilik paydo bo'ladiki, buni natijasida ayollar orasida uy bekalari orasida bevaqt o'limlar sodir bo'la boshladi. Diqqat, savol. Yana qanday yangilik ingliz xonadonlariga kirib keldiki, keng yubka kiygan ayollar bilan salbiy hodisalar yuz bera boshlagan vaqt ketdi. Yubkasi yonib ketadi. Yubkasi yonib ketadi. Odam ham yonib ketadi. Kamini ichishami? Uyni ichiga istadigan moslama qo'yadi. O'sha yerga yubkasidan yubkasiga alib bo'lib yonib ketadi. Yoqqan-ku ko'mir bilan olim bilan. Lekin kamin ancha bo'ladi. Ancha bo'ladi. Gazdan olib kelgan o'sha xonasi uyda gazdan foydalanadi. Tez qutulib bo'lmaydi. Kundalik mahkam karsetlanadi. Bo'ladi shunda. Uyni ichiga issiqlik o'rnatadigan pechlar o'rnatilgan. Qanaqa o'sha ayrim kamchilik bo'lmasa, savol ko'rmasa nima bo'ldi hozir? Qaysi yangilik ayollarga ali bo'lgan? Velosiped menimcha keyinroq ixtiro qilingan 1825-yilda, lekin bekasi olinadi. Ko'proq oshxonada yonib ketadi. Ko'raman yonib ketadi. Kerosin lampasi. Savollar ixtiro qilgani ham bor-ku. Keng ko'ylakli ayol kaminozda turgan oshxonasini so'rayapti. Gazdan foydalanish. Nimaga o'lyapti ayollar? Yonadigan, yonish yaxshi. Yubka keng. Vaqt tugadi. Marhamat, qanday yangilik paydo bo'lgan keng yubka kiygan ayollarni nobud qiladigan? O'zim harakat qilaman. Bering. Keng yubkalar deyildi, yana uy bekasiga urg'u berib aytib o'tib ketdingiz. Demak, u yubkasidan elashib qanaqadir ko'ngilsiz vaziyatlarga olib borishi mumkin. Bu yangilik, aytaylik. Kaminlardagi yangi yoqilg'i bo'lishi mumkin, aytaylik, boshqa gaz yoki shunga o'xshagan yangi yoqilg'i vositalari orqali yonadigan kaminlar paydo bo'lgan o'sha vaqtlarda. Qabul qilamiz. Kaminlar oldindan bo'lgan, to'g'ri. Albatta bo'lgan. Albatta bo'lgan bo'lishi mumkin. Bugun sizlar o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rmagansizlar. O'tgan jamoani yana gapiraman. Ular o'yinga tayyorgarlik ko'rib kelishgan. Agar sizlar ham shunaqa tayyorgarlik bilan kelganingizlarda, albatta yutardinglar. Albatta yaxshi o'ynardinglar. Lekin bugun bu holatni men kuzatmayman. O'z jamoa mashg'ulot qilyaptimi? Oldin finalga chiqqan paytingizlarda har kuni o'ynardinglar-yu, shunaqa holatlar bormi yoki yo'qmi? Mashg'ulotlarni yutsak ham yutqizsak hech qachon to'xtatmaganmiz. Bugun ko'rinmadi. Afsus. Bugun ko'rinmadi. Ayollar keng yubkalarni krinolin degan matodan tikishgan. Bu mato yengil, tez yonuvchan mato bo'lgan. Ikkinchi urf bo'lgan narsa bu sham edi. Hamma yoq ochiq yonadigan shamlar bilan yoritib tashalgan. Xonada bitta kamin bo'lsa, u sham bir xonada 10 ta joyda yonib turgan. Yerlarda ham, past joylarda ham bo'lgan. Aynan shuning uchun ham ularning vafotiga sabab bo'lgan. Bu haqda Angliya ommaviy axborot vositalari juda ko'p xabarlar yozishgan. Shundan keyin keng yubkalar qayerda kiyilmaydigan bo'lgan. Hisobot 1.